Kobaltni tayyaridan minaman degan akalarimiz uchun ikkita крыло da краска yo bitta крыло da? Bitta крыло da краска, to'rtta balon yangi, 170 ming yurgan. Ichki salonlarni boshlaymiz. Mana balonlari tiniq holatda, to'rt avtomat. Тонировка ga qancha ruxsati bor, aka? Тонировка ga 10 oy. 10 oy. Круиз контроль, rul, CC kech, videoregistrator. Hamma yo'g'i bor, aka. Чехол полик. Orqalarni ochingchi, bola. Ochdim. Ochdingizmi? Bu tomondan ko'rinishlari. Mashina полный sumka ekan. Qadrdonlar. Запаска lar tushmagan deyapti mana. Полный sumka ekan. Полоса larigacha bor. Tomondan ko'rinishlari. Mashina идеальный holatda ekan. Shumkalari ham tomiga cho'r ekan. Tomiga cho'r ekan. Tomiga cho'r. ABS konditsionerlari bormi? ABS konditsioner to'rda haqiqiysi. ABS konditsioner, усилитель lar родной, kapotlar bo'shalmabdi. Yo'q. Aka, buni puli nechi pul bo'ladigan qilib aytavering. Pulini sizni obunachilaringizga 8700 dan 8,5dan. Sunnatiga ozgina o'tib 8,5dan tushib bering, aka. Yo'q, ziyon. Telefon raqamimiz? Telefon raqamim 88lik 88 017 017 1002. 1002 ga aloqaga chiqaverasizlar.